Assalomu alaykum, bizni muntazam kuzatib boruvchi tomoshabinlarimiz hamda mehribonlarimiz. Bugun yana bir musofir farzandning qalblaridagi go'zal niyatlar amalga oshib turibdi. Musofir yurtlarida yurgan Dostonbek aka barcha yaqinlari, akalari, opa-singillarining nomlaridan davlatlari, otalarining ko'ngillariga quvonch ulash maqsadida hamda onajonlariga, otalariga rahmat aytish maqsadida xonadonga taklif qilishdi. Ko'ramiz, bugungi video qanday bo'ladi. Taassurotda qanday bo'ladi, o'zingiz guvohga aylanasizlar. Bugun biz birinchi bora Andijon viloyati Shahrixon tumanining Do'lan degan qishlog'iga keldik. Bugun biz Do'landan biz keldik. Albatta bugungi tashrif qanday bo'ladi? Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi niyatdamiz. Bu dünyada topkanım dadam arzımaydı bu sizden dadam kuvvet alıp yaşayman fakat sizni aytgan sizden dadam kamingizni bildirmagansiz g'amingizni bildirmagansiz bardosh qilib ko'zingizdagi namingizni bildirmagansiz tog'dan tushmas qor bo'ling dada baxtim uchun bor bo'ling dada g'ururimsiz or bo'ling dada ey baxtim uchun bor bo'ling dada Qor bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada G'ururimsiz or bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada Borligimga sababim dadam Aziz qibla tarafim dadam Siz tufayli bor mening nomim Shanim o'zim sharafim dadam Do'stim ulug' ko'zingni och To'yib quchgin bag'ringga bir bos Senga aytolmaydi qalbida Sen qalbingni daryodek Omadimga yor bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada Qalbim so'zim tor bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada Tog'dan tushmas qor bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada G'ururimsiz or bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada Tog'dan tushmas qor bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada G'ururimsiz or bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada Qor bo'ling dada. Assalomu alaykum onajon. Assalomu alaykum tog'ajon. Bugun yana bir mehribon otani, onani ko'rganligimdan xursandman. Onajonlar doim sog' bo'linglar. Biz farzandda doim omadimiz ketganda duo qilguvchi ota bo'ladi. Biz farzandda doim g'amga cho'kkanda g'amimizni chekuvchi ona bo'ladi. Uyloy umringiz uzoq bo'lsin. Ma'rifat.
Ona bitta duo qiling tog'a. Ilohimina Allohim. Amin. Shunday ulug' kunlardan ko'pini ko'raylik. Amin. Shu bizning qatorimizda sizlarga, umrlarga, rizqlaringga Allohim, ishlaringga, oila a'zolaringga omad tilayman. Amin. Hamesha yo'llaring ochiq, yuzlaring yorug', omonlaringiz bo'lsin. Amin. Umrlaringizga qilayotgan ishlaringizga Alloh o'zing baraka bergin. Amin. Hamesha yigit pullari madad qilib o'zi qo'llasin. Amin. Qolganlaring oltin bo'lsin, yurgan zayn tillo bo'lsin Alloh. Amin. Hamesha beshikas umri ziyoda ko'ringlar. Umri ziyoda bo'lsin. Amin. Bundan buyog'iga omon bo'linglar. Amin. Ota-onalar baxtiga sog'-salomat bo'linglar. Amin. Hamesha barcha yigit qizlarimiz Alloh o'zi panohida asrasin. Yo'llarini ochib, yuzlarini yorug' qilsin. Amin. Allahumma salli ve sellim barik alayki ve ali ashabik ecmein rahmetke ya rahman. Allahu ekber. Bugün yana bir onaning ko'zlarida mana shunday quvonch. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi ilk bora qadamini bosganda onani mana shunday rohatini ko'rishni xohlagan. Bugun mana siz farzand ulg'aytirgan ekansiz. Farzandlarga chiroyli tarbiya bergan ekansiz. Otam bilan birgalikda bugun rahmat ko'rib turibsizlar. Musovirda yurgan o'g'lingiz Dostonbek aka barcha yaqinlari bilan birgalikda davlatim otam qo'llari qadoq bo'lib bizni ulg'aytirib, halol luqmalaringizga boqib katta qildilar. Jannatim onam bor mehrlarini ayamasdan kechalari bedor turib Alloh aytib, mehr tul oqsib berib ulg'aytirdilar. Betob bo'lganimizda boshimni silab yig'laganlar esimda. Boshimni silab Allohdan shifo so'raganlar esimda. Mana bitta niyatim bor. Bu hayotda umrim oxirigacha yaqinlarim bilan birgalikda ota-onam xizmatlarini qilsam, roziliklarini olsam, eng katta toshga, eng katta baxtga erishgan bo'laman. Duogo'yim onam degan guldasta olib keldim ona qo'lingizga. Shu bugungi kun butun umr esingizda qolsin. Faqatgina duoingizni olib yurishsa bo'ldi ekan. Bugun tog'ajonimni shukrona kular ekan. Tog'a musofir yurakdan so'rabdi. Xudodan niyat qilibdi. Bugun mana niyatlar amalga oshib turibdi. Ota-onaning duosi, bemor insonning duosi hamda musofir duosi ijobat ekan. Yaxshi niyatlaringizla bugun sizga Ka'batulloh berishni niyat qildilar. Bitta go'zal niyat bor faqat. Mana shu yerlarda sizlarni ko'rishlik. Bitta tog'i ochib ko'ring shuni. Bitta ochib ko'ring. Faqat tortib turib. Nima? Tog'ajon, mana shu go'zallik sizga atayin Ka'batulloh simosi tushirilgan Qur'onni olib keldik. Shtrix kodlik
telefon skanerida bemalol qiroatini hamda o'zbekcha tarjimalarini eshitishingiz mumkin. Tagida esa haj umra safari uchun tayyorgarliklar bor. Xudo xolasa yaxshi niyatlaringizda tayyorgarlikni boshlaylar. Tez orada o'zim sizlarga biletlarni olib kelay. Umralarga biletlarni olib kelay. Mana shu nabor sizga sovg'a qilish niyat qildilar. Endi bugun kampatolarning siymosini berdik. Xudo xolasa o'zlari borib masa qilib qayta-qayta borib qutishlik nasib qilsin. Siz uchun kutilmagan bo'libdi. Eshikdan kirsam, yo'q qarab ketayotgan ekansiz. Hayot yami o'yinlar. Yo'q edi. Ayniqsa musofirdan, ha, to'g'ri? Rahmat oma. Yo'q, vaqti bunaqa narsa yo'ldi yo'q. Ta'sirot qanaqa endi? Ta'sirot gap yo'q. Gapirishga til ojiz. Til ojiz aylanmayapti. Til aylanmayapti. Aka, o'z telefon qilish imkoniyati bormi akaga? Yo'q, yo'qmi? Chiqadimi? Bir harakat qilib ko'ring. Ungacha men yaqinlaringizni niyatlarini eshitaman. Aka, bugun yaqindan yordam berdilar akam bizga. Mana shu yer topib kelishimizga yordam berdi. Niyatlar to'g'rilagan. To'g'amiz ham uzoq bo'lsin, rizqi baland bo'lsin. Oilasiga boshqasi bo'lib, xohlasa. Hammamiz baxtimizga sog'-salomat o'ynab kulib yuraversin. Iloyim. Opa, keling. Hammanglar bugun niyatinglarni muqarrayman tog'a. Hammanglar. Sizlar shu tog'am baxtimizga sog'-salomat bo'lsin. Bolalar rohatini ko'rsin. Bundan ham yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Iloyim, iloyim. Farzandlari. Aka keling, bering. Assalomu alaykum. Voy, nabiralar. Qora ko'zlar. Aka niyatlaringiz otajonga. Otajonim hamisha baxtimizga sog' bo'lsin. Mayna, hamisha shunday yoshlar ko'payib yursin. Aka, yaxshi ko'raman degan so'zni eshitib o'rgandingizda bitta ayting endi. Otani yaxshi ko'raman. Onani baxtiga hamisha sog' bo'lasin. Eng yaxshi so'z, eng yaxshi e'tirof bu shu so'z ekanda. Har gal ota-ona shu so'zni eshitsa yosharar ekanda. Ilo umringiz uzoq bo'lsin, opa. Keling. Nega gapirmoqchi edi? Nega? Har bir niyatlar bordi endi. Yig'lab yuboraman deyaptilar-da, yig'lab yuboraman deyaptilar. Yo'q, so'rsang ham xursand bo'lasan. Xursand bo'lasan. Kulmaganim emas. Ha, o'g'lim. Ona. Qalbingizni. Mohinur tabriklab qo'ydi. Keling, Alisher. Xona guldab kelar. Shu xonadonimizga hammalar xush kelibsizlar. Rahmat. Shunchalik yuqlabsizlar, sizlarga tanjonlar sog' bo'lsin. Shuncha yashadik, shu bolalar mana qiyinchilik, yaxshi yomon kunlarni ko'rdik. Hamisha ham jihallikda billa bo'ldik. Bundan buyog'i ham Allohim umri uzoq, rasulug' martabasi baland bo'lsin. Bunday yoshlar ko'pini ko'rib yursin tug'ilgan kuni bilan, ham bayram bilan tabriklayman. Voy ana. Anqara ayto'g'i. Ko'p-ko'p yozib qo'yinglar. Mana shuncha yildan beri mana Xudoga shukr, hali ham bor ekan mehri. Ilohim bir-biringizga bo'lgan mehringizlar yo'qolmasin. Ertaga sizlarni bu ko'rgan bir-biringizga bergan mehringizlarni ko'rib yoshlar o'rniga oladi-da. Qarilar bir-biriga mana shunday mehribon bo'lyapti. Biz yoshlar mehribon bo'lmasak qayerda qol degan so'zlar bo'ladi-da. Umringizdan baraka topinglar. Rahmat. Bugun musofir o'g'lingiz sabab shu xonadan kelib turibman. Tog'ang o'g'lingizdan niyatlarini muhrlamoqchiman. Ko'chada antenna chiqargan. Ko'chaga chiqaylik. Bo'ldi. Chiqdim, o'tib olay. Mana chiqdi. Ko'rdinglarmi? Nimadir qilib bo'lsa antenna chiqasiz deb. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Antenna chiqqan, qarang, zo'r bo'ldi. Aka, niyatlar otajonga. Ha, yaxshimisizlar hammanglar? Ha, rahmat. Niyatlaringiz dadangizlarga. Ha, tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat, rahmat. Baxtimizga sog' bo'ling, uzoq umr ko'ring. Dunyo turguncha turing. Rahmat, bolam, rahmat. Hamma farzandlaringiz nomidan deb qabul qiling dada. Baxtimizga sog' bo'linglar, ayam bilan hammanglar. Dostonbek aka, bitta yaxshi ko'raman deb ayting endi. Hammamiz yaxshi ko'ramiz dada. Uzoq umr ko'ringlar. Sog' bo'linglar.
Rahmat bolam. Tanjoning sog bo'lsa. Yaxshi ko'raman deb ayting desam, hammamiz yaxshi ko'ramiz deyaptilar. Bu albatta mehr. Albatta da mehr. Otam yuzlaridan bir nur yog'ilgan. Ko'zlari ham ajib bir hisga to'lgan. Meni otam doim duolar qilgan. Otam tabassumini yaxshi ko'raman. Otamga qo'shilib onam jilmayar. Bunda mening baxtim ming karra oshar. Ular kulgularin ko'rib quvnayman. Otam tabassumini yaxshi ko'raman. Otam bilan onam doim sog' bo'lsin. Meni tabassumlar ila duolar qilsin. Men ham ular roziligin olay. Otam tabassumini yaxshi ko'raman. Mana shu so'zlarni hammasi sizning mehribon farzandlaringiz so'zlari. Amin. Shu aytgan duolar qatorida biz ham ularga uzoq umr, rizqiga, umriga qilayotgan ishlariga Alloh o'zing baraka bersin. Hamisha yomon ko'z, quruq tuhmat, o't balolardan o'zing asragin. Amin. Hamisha yo'llarini ochib, umrlarini ziyoda qilgin. Amin. Hamisha yigit pullari madad qilsin. Amin. Umrlari, rizqlari bundan da ziyoda bo'lsin. Biz ko'rgan umrlarni ko'pini ko'rishga nasib ro'zaylagin. Amin, amin. Amin. Rabbana atina fi dunya hasanata fil ahirata hasanata va qina azobinnar. Rahmatga ya rahamonir. Allohu akbar. Bugun siz mehribon farzandlaringiz bilan o'rtangizda kichkinagina bitta ko'prik bo'lganligimdan, yana bir otaga, yana bir onaga mana shunday quvonch ulashganligimdan, mehribon onaning ko'zlarida esa g'am yoshlari emas, quvonchni ko'rganligimdan xursandman. Tog'ajon, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin ilohim. Rahmat. Rahmat. Men ham nihoyatda xursand bo'lib ketdim. Mana yigitlar sab ko'p edi. Bundan buyog'i omadini bersin. Rahmat. Hamisha chehrang ochiq yursin. Rahmat og'a. Hech ham kam bo'lmang. Rahmat. Turpoq olsang oltin bo'lsin. Rahmat. Boshing omon bo'lsin. Ilohim. Ota-onang baxtingga sog' bo'lsin. Amin. Farzandlaring bo'lsa umri ziyoda bo'lsin. Amin. Ser farzand, ser davlat, boy badavlat bo'lib bo'z yigit o'yib yuraver. Allohu akbar. Rahmat og'a. Salomat bo'linglar. Rahmat.